Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu ala Resulina Muhammed. Ve ala... Allahümme la sehle illa ma cealtahu sehlen. Ve ente tec'alul hazne iza şi'te sehlen bi kudretike ya erhamer rahimin. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuh. Aziz kadırdallar. Bugün Cuma parçalarımızga mübarek bolsun. Bugünkü Cuma tongida inşallah Rabbil alamin Mehr Toshkent guruhimizni navbatdagi xayriya faoliyatiga keldik. Guruhimiz yig'ilib mashinalar o'z joylarini egallab, xullas ish etrafdan boshlangan, oldi tushib. Bir sizlarga obzor qilib beramiz, bismillah. Va alaykum assalom, Abdulmajid. Harakatda, xizmatda. Asosiy guruh hammasi shu joyda. Va alaykum assalom, rahmatullohi va barakatuh. Menga kiyim tayyorlab turishibdi. Kostyumimizdan keyin kuylaysizlarmi? To'xtaylik, kuylaymizdan kelamiz. Kostyum olaylik. Ya maşallah. Baraka, soruşup qoyaylikchi. Va alaykum assalom. Otingiz nima? 18. Ya turasiz chintaydi. Voy maşallah. Otingiz nima? Davud aka. Davud. Guruhimiz egalari bir tarafdan harakatda. Menga yarashtirmish qilib. Yarashtirdi. Ya maşallah. Ozgina kech qoldik. Bizga ruhxonlik qolmadi. Bu skeletimizde, Selamun aleyküm hanımeyle. Hareketler joyida mana. Selamun aleyküm. Yaxshi misiz? Qanaqasiz? Odilboy, qaraysiz? Bizimisiz? Ishlaringiz yaxshimi? Mana biz sal kech qolganimizga bizga ro'zg'or qilib berishmadi endi bugun. Yo'q, bor. Ro'zg'or bormi? Bor. Ha, bizga beringlar. Ikkita seriyada. Ya, ikkita beringlar. Yana tichkim yo'q. Yo'q. Xo'p. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi. Bu yerda. Ey, mashaalloh. Ustoz. Yaxshimisiz? Salomatsiz. Va alaykum assalom rahmatulloh. Mashaalloh. Assalomu Xo'p, bugun juma barchaga muborak bo'lsin. Mana bizni do'stlarimiz kiyimlarni qilib qo'yishdi, Mehr Toshkentning kiyimlari. Emblemalari bilan ertalab soat 8 dan yig'ilishgan bolalar, 8 dan hamma o'zi guruhi yig'ilishib narsalarini olib, bugungi qaramog'imizda bo'lgan oilalardan xabar olgani ketishgan. Biz biroz kech qoldik, hozir 2 dona bizga ro'zg'orlik berishadigan bo'ldi. 2 dona ro'zg'orlikni tarqatamiz. Soat 10 da keyin alohida darsimiz bor. Endi bu jonli muloqotdan qandaydir behuda bema'no narsani ko'zlamaymiz. Albatta mana shu jonli muloqotda xayriya sohiblari qayerga ihson qilsam bo'larkin, qiladigan ihsonlarimni ya'ni o'rniga e'tibor armikin deb o'ylab turgan odamlarga bu ko'rsatma. Bizning guruh a'zolarimiz mana shu ishni amalga oshirishyapti. Mana bu Mehr Toshkent guruhining emblemasi. Telefonlar, mana telefon nomerlar, mana shu telefonlarga, mana shu karta raqamlariga xayriya o'tkazmoqchi bo'lganlar. Shoshilinglar. Nabi aleyhissalatu vesselam ve ana ve kafilul yetim hakeza fil cennet degenler, kollarını az gün açıp koygenler. Membelen cennette birge boladı yetimlerini kafillikke ogen insan degenler. Bu guruh inşallah uşa uluğ maksatlarge, kette niyetlerge karab kadam bosken Allah uşa kadamlarımızı sabit kılsın. Qilayotgan ishlarimizda o'zi yordamchi bo'lsin.
xolis odamlar harakatda. Mana hatto mana bugunga kelib xayriya tarqataman desek, tarqatishga ulgurmay qolyapmiz. Ozgina kech qolsak, narsalarni tarqatadigan odamlar olib ketib qolyapti. Bu o'sha ixlos, samimiylik, ishlayasi sidqidan savob umid qilayotgan odamlarning ishlari. Mana Davudxon kelgan bizni guruhimizga. Davudxon. Qalaysiz? Keyin birodarlar, bu xayriyaga taklif, tavsiya qilib ham yordamlashish mumkin. Mana shu jonli muloqotni ulashing sahifalaringizda, boshqa odamlarga yetkazing, gruppalarda odamlarga targ'ib qiling. Zora dalolat qilgan odam ham yaxshilik qilgan savobiga erishadi. Guruh xalqni guruhi ko'p yaxshiliklar uchun bosh qo'shayotgan odamlar sababli bu guruh davom etyapti. Hozirga kelib 300 dan oshdi. Oilalarimiz, yetimlarimiz ham 500 dan oshib ketdi menimcha. Hammalaridan xabar olyapmiz. Yaxshilarni xayriya sababli ko'pchilikni birdamligi, yaxshilikka bo'lgan o'zaro hamkorlik sababli ishlarni amalga oshirib turibmiz. Bugun yana bir ajoyib bir yangilik bor. Bu yangilikni Abu Solihdan eshitamiz. Abu Solih. Bugungi reja bo'yicha ozgina gapirib berasizmi? Hop, bugun odatdagidek 50 ta oilaga, ya'ni 90 ta oilaga o'zgar chiqib ketdi. 90 tadan tashqari yana 50 ta ortishi qilindi. U bugun bizga Xudo xolisa qarshidagi bizam birodarlarimiz mana shu xayriya qilib turgan guruhga mehmonga ketyapmiz. Ular shu mashinaga yaxshi odatda boshladik deb bizga kelishgan edi. Biz kelib, xayriyalarimizda qatnashib, o'zlarining mehnatlari qarshi mehrmi, qilmi u? Muruvat qarshi, mana shunaqa edi ular guruhpaligisi. O'sha ilhomlanib ochdik biz deb kelib, bir yo'qlab ketishdi. O'sha odatni yo'lga qo'yib, biz endi ularni borib yo'qlab ozgina qarashib, xayriyalarida birgalikda bitta mana shunaqa aksiya qilib kelmoqchimiz. Ertaga Xudo xolisa qarshida bo'lamiz. Bugun kechqurun yo'lga chiqib ketamiz. Kechqurun borib qarshidan olamiz. Ertalabdan o'sha borib xayriyada birga bo'lamiz. Ularga 100 tacha hozirgi kunda oilaligisi bor ekan. Bir martaligiga 50 ta bu yoqdan ro'zg'orlar olganmiz. Ularni fondlariga yordam bo'lsin deb kelgan, yana kiyim kechaklar, haligi elektrik plitalar, yana ba'zi narsalar olib oldik. Inshaalloh ertaga uni video obzor ham qilinadi. Inshaalloh. Xullas, kengayapmiz birodarlar. Toshkentning ichida boshladik. Bitta mahallada, bitta oilada boshlangan ish hozir sekin-asta kengayapti. Bir-birimizdan ilhomlanib, biz ham kimdandir ilhomlandik. Avvalo Andijondagi Muruvat Andijon guruhidan ilhomlanib boshlagan edik. Keyinchalik bizni ko'rib boshqalar ham ochdi. Hozir ertaga inshaalloh bugun kechqurun yo'lga chiqib ketiladi. Ertaga Qarshida bo'linadi. Qarshida xayriya guruhiga hamkor ekanligimizni, ular bilan bitta safda ekanligimizni ifodasi o'laroq ertaga mana shu ya'ni namoyishni qilib kelmoqchimiz. Xayriya namoyishi Alloh taolo yaxshiliklarda birga qilsin, yaxshiliklarda musobaqa qilishligimizni va hammamiz g'alaba qozonishligimizni, jannatdagi ulkan maqomlarga erishishimizni, payg'ambar alayhissalotu vasallamning majlislaridan nasibador bo'lishimizni nasib qilsin. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته